Salom do'stlar. Orifjonuz kanaliga xush kelibsiz. Bugungi video rolikda siz va bizga tanish bo'lgan milliarder insonlarning oilaviy ahvoli haqida aytib o'tamiz. Bu video sizlarga yoqadi degan umiddaman. Meni qo'llab-quvvatlab, like va podpiska tugmalarini bosishni unutmang. Men esa video rolikni boshlayman. Ular milliardlab dollarga ega oilalarga umuman o'xshamaydi. Lekin yillar davomida hayot qiyinchiliklarini birgalikda yengib o'tgan baxtli juftliklar. Mark Zuckerberg va Priscilla Chan. Priscilla Chan kelajakda Facebook ijtimoiy tarmog'ining yaratuvchisi Mark Zuckerberg bilan Garvardda o'qib yurgan kezlarida tanishgan. Oradan yillar o'tib, juftlik turmush qurdi. Lekin bir qancha muddat farzandli bo'la olmadi. Sababi Priscilla bir necha marotaba farzandini yo'qotdi. Ammo 2015-yil ular uzoq kutilgan farzand Max dunyoga keldi. 2017-yil ularning oilasida yana bir chaqaloq tug'ildi. Shundan so'ng Mark Zuckerberg va Priscilla Facebookning 99% aksiyasini umri davomida xayriya ishlariga sarflashga va'da berdi. Daromadning hozirgi qiymatidan kelib chiqib, xayriya ajratilgan pul taxminan 45 milliard dollarni tashkil etadi. Bill va Melinda Gates. Bill uzoq yillar mobaynida ishlab yurgan Microsoft kompaniyasida bo'lib o'tgan brifingda Melindani uchratgan. 1994-yil 1-yanvar kuni 30 yoshli Melinda va 39 yashar Bill turmush qurgan. Ularning turmushi davomida 3 farzandini voyaga yetkazdi. Shuningdek, sog'liqni saqlash, ta'limni yaxshilash va qashshoqlikni kamaytirishga qaratilgan xayriya fondiga asos soldi. Microsoft asoschisi o'zining 77 milliard dollarini fond foydasiga meros qoldirishga qaror qilgan. Larry Page va Lucinda Southworth. Boyligi 71.9 milliard dollarni tashkil qiluvchi Google asoschilaridan biri Larry Stanford universiteti professori Lucy Southworth bilan 15 yil davomida turmush qurib kelmoqda. Ularning 2 nafar farzandi bor. Alisher Usmonov va Irina Vayner Usmonova. Rossiya Baddiy gimnastika federatsiyasining prezidenti Irina Vayner turmush o'rtog'i bilan bir gimnastika bo'yicha shug'ullanuvchi Toshkent sport saroyida uchrashgan. Keyinchalik yoshlar Moskvada ham ko'rishgan. Bo'lajak milliarder 1980-yilda paxta ishi bo'yicha 8 yilga hibsga olingan. 2000-yilda O'zbekiston Oliy sudi uni aybsiz deb topgan. Shundan so'ng Usmonov Irinaga urf-odatga ko'ra ro'mol yuboradi. Bu esa oila qurish taklifini anglatar edi. 1992-yil juftlik turmush qurdi. O'sha paytda Irina boshqasi bilan turmushidan ajrashib, Anton ismli o'g'lini tarbiyalayotgan edi. Juftlik shundan beri baxtli hayot kechirmoqda.